Hurmatli obunachilar, biz o'zingizlar bilgan Bahrom akaning yoniga kelganmiz. Bahrom aka, endi bitta mana shu joyda 3ta biznes o'rganib ketsa bo'ladi. 3ta biznes o'rganib. Ya'ni bitta oilada hozir 3ta biznes qilsa bo'ladi, ya'ni penoboy biznesini boshlaydi. Uy quradi odam, uy qurgandan keyin fasad qilish kerak. Fasad ham bor. Fasad qilgandan keyin zamonaviy tomshuvoq, lombasni. Lombas qilishda ham baribir qiladi, ilojsiz. Ilojsiz qiladi, majbur. Ya'ni bittada trivadno makanda. Shunaqa. 3tasi bitta biznes. Xudo xolasa video davomida mana shu haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Biz hozir Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida, Qo'g'ay qishlog'ida. Qo'g'ay qishlog'idamiz. Asosan mana chet davlatlardan ham kelishadi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonlardan ham o'rgangani o'tishadi. Xudo xolasa barcha haqida ma'lumot berib o'tamiz. Birinchi bo'lib qaysi haqida ma'lumot beraylik aka? Birinchi bo'lib penabloymi? Penablog desak ham bo'ladi. Birinchi anaqa uyni qurishdan birinchi bo'lib penablogdan foydalanadi-yu. Aslında başlasak. Penoblog aparatlarımız Muhammed Sadık bana. Bir kampla ikit bayda. Bir kamp göz daha olası. 60-30 on ekilik. 60-30-20. 60-30-20. Abi işini kola. 60-30 on ekilik yem var. Gibritler. Ular yem kursat bütanız. Video devamında. Hop. Kampresler 50 liralık. Laybaça gümüz var. Ha? Bana kampresterimiz. Kampresi mi aşağı? Mikserimiz bana. Daha olası bir kamp göz. Pena generatorımız bana. Daha olası kampla ikit içide. İyi pulizatorimiz ham bor. Moysepadigan pulizator ham bor. Ya'ni bittada hozir shunda 18 ta bloq chiqadi. 18 ta. Soatiga 38 tadan chiqaveradi. Soatiga 38 tadan chiqaveradi. Bir kunda mashq olib bilan o'rtacha 200-250 ta. 200 ta tepa kuyadi Muhammad Sodiq. 250-300 ta kuyiladi biz Uchqo'rg'onning Qo'g'ay bolalari 300 ta, 350 ta ham kuyadi. Ular qo'yadi. Chunki 5 ta qolib bilan 700 ta qo'yganlar bor ekan. Ha, o'lmay. Bor unaqalar. Qo'yganini ko'rganman. Yorib tashlanadi xullas. Bu yerda hozir xohlasa abichni, xohlasa legoli va natali ham bor. Legoli ham bor, gibriti ham bor, yarim peregorodka, yarim abichnisi ham bor. Puldan ikkilanib qilish uchun yarim-yarim qo'yilgan. Xohlagan hali xonalar o'rtasini bo'lgani bizga kerak desa, gibrit ham qilib beramiz. Yarim peregorodka, yarim abichni chiqaveradi ishlarimizda. Mana nima? Bu haligi bu tumbalatogimiz. Tumbalatogimiz bu. Bular oldingi o eski videolarimizda yo'q edi Muhammad Sodiq, xohlasa siz kanalingizdan chiqdim desa, tumbalatog ham bonusda bor. Yana bitta bonus qo'shib qo'ydi Muhammad Sodiq. Bu ham yangilik. Bir paqir penasi ham, bu ham bonus. Bu nechta blok yetadi? 700 taga hisoblavering. Ha, 700 taga. Biz 800 ta, 700 taga deb beraveraylik, xudo xolasa 700 taga. Xitoy parashyutlari ham kelibdi. Xitoy parashyutlarimiz ham bor mana, xudo xolasa. Vaholik aka-xonlarimiz mana o'zlari kelib, ha, hozir 900 dollardan komplektni o'zini aytyapsiz. Kebab ketadigan bo'lsa 900 dollar ichida mana shu narsani ham bonusda beramiz. 15 ming ta ishga yetadi. 15 ming ta'sir. O'zlari kelib, olib ketishsa 900 dollardan mana sizga bonus mashinasi, 100 dollarni narsa qo'shib beriladi. Qo'shib beriladi. Tushunarli? Xo'sh, endi qancha bilan boshlasam bo'ladi degan savol doim berilyapti-da, o'tgan safar aytib o'tmoqmiz. Deylik, mana 900 dollarga oldi, yana men endi o'zim boshlaganman-ku, hisob-kitobim bo'yicha yana 500 dollar bilan yurgisa bo'ladi, yana 1.5 ming dollar bilan svobodni ish boshlasa bo'ladi. Boshlasa bo'ladi. 1.5 ming bilan bekam ko'z ish boshlaveradi. Endi katta-katta joy qilmasa-da endi. Kichkina xonadonlarda ham qilaveradi. Men ham uyimdan boshlaganman aka. 2020 yil uyimdan boshlaganman. Ha. Mana 2 yil, 3 yildan beri mana qilinadi. Uyimdan boshlaganman. Mana shu parashyut ham zo'r. Menda deta 14 ming talarga yetuvdi. Shunaqa, 14 ming. Ustalar qanaqa ishlatishga bo'ladi? Patareya qilsa. Ishlatishga bog'liq. Patareya qilsa ozroq yetadi. Shunaqa. Shu tomonlari bor. Keyin boshlanishiga yana tavsiya, boshlanishiga abichnidan boshlash kerak. Abichni boshlasa yaxshi bo'ladi. Chunki hamma olaveradi-da. Asta-asta qo'shib olaveradi keyin. O'z odamlar kinet o'zi o'rgatib qo'yadi. Perigorodga ham bormi deydi. Perigorodga olishim kerak deydi. Yana bitta qolib qo'shiladi. Legoli desa, legoliga mana qo'shib beraveramiz. Legoli ham qo'shib beraveramiz. Biz kinet o'zi o'rgatib qo'yadi g'ishiga kelgan odamlar. Nima-nima ketishini. Mashinasi ham zo'r narsa ekan. Mashina ham rasa har dori ko'p ekan. Men to'g'risi oxirgi paytda bundan qilmadim. Lekin rasa ko'pchilik so'radi. Endi Bahrom aka o'rganmoqchi bo'lgan odamga oxirgacha o'rgatib qo'yiladimi? Xudo xolisi 100% zarracha sirini olib qolinmaydi. Faqat biz aytgan, biz bergan retseptda kuyishsa, bir xilgilar bir xaltadan to'rtta kuyib yuborishyapti, qolmasa odam. Endi buni kamchiligini ham, masalan, aytib qo'yish kerak, ziyon tomonini. U to'g'ri 50-50 foyda qoladi. Lekin bir marta, ikki marta sotadi. O'zi asl bir xaltadan 3 ta chiqish kerak-da g'ishimiz. Ha, bir qopdan 38 kilodanmi? 35 kilolikdan 3 ta chiqish kerak, ko'pchilik 4 tadan chiqarib yuboryapti. Mo'rt bo'lib qoladi. Foydani ko'proq qilaman. Ha, undan 3 tadan chiqarib, 2.5 3 ming so'mdan donasiga foydasini olib turaversin. Umri uzoq bo'ladi asqini ham. To'g'ri. Oz-oz, ko'p-ko'p bo'ladi. Ha, kam-kam xo'ram, hamisha xo'ram deydimi? Topadan. Shunaqa qilib ketadi xolasa. Yana buni
qulaylik tomonlarini aytib o'tib ketsam, xuddi mana shu apparatda doholasa lumbos deydi bir xillar, bir xillar tomshuvoq deydi, tomshuvoqqa ham ishlayapti doholasa. Ha, u ham masalan ozgina bir ikkinchi biznesimiz. Ko'ryapsizmi? İkinci biznes bu. Bitta masalan o'zida. Bir bir 3 kishi, 4 kishi yuribdi, kalla boshiga doholasa 40 dollar, 50 dollardan pul tushirishyapti tomshuvoqda yurib. Uni necha puldan tushunib aytaymi? Men endi o'zimiz ham qilganmiz-ku. Hop, mana. Tak. Xullas, agar 5 santimetr qiladigan bo'lsa, kvadratda 8-9 ming so'mdan tushadi materialni o'zi. Biz endi usti ishlatganmiz, faqat foydasini qilganmiz. Xullas, bir kvadratdan innamasdan 10 ming 15 ming so'mdan sof foyda olsa bo'ladi. Kamida. Kamida u. Kamini aytaman. Biz endi usti ishlatganimiz uchun labo bordi keldi, mashina yo'lkiralarigacha o'z to'lagansiz. O'z to'laganmiz. Shunaqa. Xullas, bitta tomdan 100 dollar olib chiqsa bo'ladi. 100 dollar indami, svobodni olib chiqib ketadi. Bitta tomdan. U bir günde bo'ladigan ish. Bir günde bo'ladigan ish. Shunaqa. Bunga ham qiziquvchilar bo'lsa, faqat no tomoni bor. Shunaqa odamlar bo'pti, tufsa qilib qo'yishyapti-da tomda. Sal, misol uchun ko'p foyda ko'raman deb turib, essiz oyog'ingiz kirib ketib qolyapti-da. Suvni ko'p qo'shadi. Suvni ko'p qo'shadi va retseptdan kuyish kerak. Retseptdan chiqarib olgan. Ha, bilmang. Shunaqa narsalarga e'tibor bersanglar, kirinch ko'p bo'ladi. O'zi istab keladi-da. Kerak bo'lsa bir oy bir oy kutadi. Kerak bo'lsa uchritga yozib qo'ying deb qo'yishadi xolosi. Bir oy bir oy kutib qiladi. Endi goh odamlarni ko'rdim, shunaqa birak qilib qo'yganda, hali ko'rgan odam, uni qildirgan odam norozi bo'lib qoladi. Maqtagan narsasi shumada deydi. To'g'ri. Shunaqa, keyingisi mana shu aytib o'tilgan biznes, buni necha pul qilib beriladi? Taxminan necha pul bilan boshlasa bo'ladi? Narsani hozir bu ham o'shaning ichida. Kebab ketadiganlarga 800 dollar, dastavka qilib beradigan bo'lsa 900 dollar, o'zlari kelib olib ketadigan bo'lsa 900 dollarga mana shu Xitoy parashyutiga bonus. Ha. O'sha gap, o'sha gap sizga. Bu o'zi bu alohida o'zi necha o'zi alohida 120-130 dollar narsa turadi. Men 1650 ming sotganman. O, o'lmayman. Ko'ryapsizmi? Bizda optim narxini aytyapti. Ha, siz optim sotyapsiz. Optim narxida. Shunaqa, bu ham o'zi shunaqa 120-130 1650 ming endi so'mda shunaqa hisoblayverasiz. Buni ham ichida qilib qo'shib berarkan. Qoyil. Malades. Bundan 15 mingtaga yaqin chiqadi. Keyingisi siz o'zingiz mana shu termopanel bilan shug'ullanasiz. Termopanel bizning ishimiz ham, xolosa. Ali nima deydi? Bitta uy qurgan odamning 3 ta yo'nalish bo'yicha pulini oladi qiladigan tadbirkor. Bu termopanel. Ham shumka, ham utuplyorniy bo'ladi, xolosa bu narsa. Hozir travertin o'rniga chiqdi, shuvoq qilish shart emas. Umuman travertin qum shuvoq shpaklovka torttirmaydi. Tayyor patkuluch 100% tayyor bo'lgan narsalar mana shu narsa. Devor tanlamaydi. Xom g'ish, pishgan g'ish, shlaka blok, pena blokka ham ketaveradi. Mana kastrasini ko'ryapsiz o'zingiz. O'zi xohlagan rang panel chiqarib beradi. Xohlagan rangini chiqarib beriladi. Plotnisi ham 18 plotniy bu. Haqiqat termotech bu. Penaplex ham emas, penaplas ham emas. Mana shunaqa qaliligi necha? 3 plisovoydan 5 plisovoygacha bor. 3 dan 5 gacha. 3 plisovoydan 5 plisovoygacha. Xohlasa 5lik, xohlasa 3lik. Xohlasa 3lik. 3lik qilib beriladi. Bu biznesni necha pulga boshlasa bo'lyapti? Bu biznesni xohlasa hozir 1.5 minggacha bemalol boshlasa bo'laveradi. Faoliyatini ko'rsataveradi. 1.5 ming dollargacha. Hamma yo'q ichida o'shanda 1.5 ming dollarga bemalol ish faoliyatini boshlaveradi. Endi hammasini o'rganib ketaman degan odamga ham qulayroq tushsa kerak. Qulay tushadi-da. Buni ham, uni ham. Bitta o'q bilan 3 ta chimchi urib ketadi, Muhammad Sodiq. Men o'tgan safar bir akamiz keluvdimi? Qashqadaryodanmi-da? Qashqadaryodan, Surxondaryodan. Hammasini o'rganib ketaman deb kelgan ekan. 100% hammasini o'rganib ketishdi. Doholasa mana hozirgacha rahmat aka deb yana nima yangiligingiz bor dedi. Doholasa mana yangi yilga 2024 yana yangiligimiz bor. Doholasa yana 1 hafta 10 kunlarda chaqiramiz. Yana yangi idealarni doholasa video. Yana yangi idealar chiqarish kerak. Hozir mana bildingizmi? Mo dekabr oylarida ko'pchilik qiziqmay turadi. Chunki mo uje 2024 ga o'tgandan keyin odamlar yana bizneslariga harakat qiladi. Albatta, kunlar yil tezisi boshlaydi. Odamlar bizni o'zbek xalqi chumoliga o'xshagan nimamizda endi kun yil tezisi boshlaymiz ishimizni. 2024 dan buyog'i endi odamlar harakat qilaveradi. Nima qilsam ekan bu yil? Nima qanaqa qilib foyda ko'rsam bo'ladi deb. Shu endi chet elda yurgan akalarimiz ham bor. Ular ham xudo xohlasa bir 3000, 4000 bilan kelsa, mana hamma biznesni o'xshab boshlasa bo'ladimi? Bo'ladi, bemalol bo'ladi. 3000 dollar bilan bemalol mana shu 3 xil biznesni bemalol olib ketsa bo'ladi. Olib ketsa bo'ladi, ha? Shart-sharoitlar bor, yotoq joy bor. Ha, sizlarda yotoq joylar bor kelib. Bor, hamma shart-sharoitlar bor. Xohlasa hozir video davomida uni ham ko'rsatib o'tib ketasiz. YouTube tomoshabinlariga. Endi buni mahsuloti necha puldan ekan degan kommentariyada yozib qolish mumkin, gapirib o'tib ketaylik. 3 plisovoy 90 mingdan, 5 plisovoy 110 mingdan O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Dastavka qilib. Dastavka ichida xonadonga kirib olar, lokatsiyasini tashab bersa bo'ldi. Lokatsiyasini tashab bersa bo'ldi. Bitta emas, ikkita labomiz xohlasa 12 soat xizmatda. Doimo, doim xizmatda. Mana shunaqa hurmatli obunachilar, Bahrom aka, ko'p anchadan beri bu akamizni videolarini chiqarib boramiz. Joylar katta, ya'ni bu qulichkot bo'lgan yana ko'plab ishlar ustida ishlayapti-kan.
u yangi ideyalarni ham xohlasa chaqirsiz, yoritib boramiz Bahrom aka. Xudo xohlasa, inshaalloh. Chunki hozir yangilik qilgan odam yutaveradi-da, yangilik qilish. Yangilik qilgan odam to'xtab qolmaydi. Hamma yangilik intilyapti. Kelgan, bu videoda bosh aytib o'tdingiz. Bu yangilistlar deb. Sizlar o'zingizlar yangilistdan qilindingiz-bu? Yangilistdan qilingan. Ko'rsatib o'tib ketsak ham mayli. Bo'ldi, bitta ko'rsataylik. Bu profillar chekasidagi. Bu profillar mana. Hali kraskan ichida hali rabochi emasmikin, eski emasmikin deganlarga yangi profil. Buruv 7 stenali bu. Eng qalinidan qilamiz. Listlarimiz mana kraska sepilmagan holatda xom bo'yicha. Toza uchlik magnitorski listlarimiz mana. Toza uchlik mashinalar hammasi. Pachka mashinalar. Lazerda kesilgan gelatinlik emas mana. Yondorlari ham mana tagliklarini ham olib qo'ysangiz bo'ladi mana. Kraska sepilmagan holatda. Prima Rossiyadan kelgan ulislarimiz. Hamma sog'da. Qozog'on emas, yo'q, qozog'on emas bu. Haqiqiy toza rossiyski. Ha? Haqiqiy uchliklardan qilingan. Mana kraska sepilmagan holatda ko'rsatib o'tib ketsak bo'ladi mana. Mana. Toza narsa. Xohlasa ichi chiqmaganlar kelsa, ko'rib oladi, keyin kraskasini sepib, zbor qilib beraveramiz. Zbor qilib beraveradi. Ha. Bexijolat hali ko'ngil holini ko'rdingiz endi. Inson har xil ko'p ta'sir rabochi emasmi, keyin kraska qilib qo'yilgan deydi, boshqa deydi. Mana shu ishxonamiz. Shunda kelaverasizlar, hamma obunachilar telefon raqamlar ekranda bo'lar. Endi yotishga sharoitlar bormi deganlarga bu yerga ham joy qilinyapti ekan va bu yerda konteyner olib kelib qo'yilgan. Xudo xolosa bu yerda ham 8 ta, 7 ta, 8 ta odamga joy bor, xudo xolosa. Bu yerda ham yotib, bu yerda shuna qilsa bo'ladi. Bexijolat. Hamma sharoitlar bor mana. Shunaqa.